O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vaziri o'rinbosari, jamoat xavfsizligi departamenti boshlig'i polkovnik Bekmurod Abdullayev Samarqand viloyati Ichki ishlar boshqarmasida 2021-yilning 6 oy davomida xizmat intizomi va qonuniylikni mustahkamlash borasida amalga oshirilgan ishlar va olib borilgan chora-tadbirlar bilan tanishdi. Tashrif doirasida vazir o'rinbosari Narpay tumani Ichki ishlar bo'limi probatsiya guruhining xizmat olib borish sharoitlari bilan tanishdi. Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi probatsiya bo'limining 2021-yil 6 oyi davomida amalga oshirilgan ishlar, mavjud muammolar va takliflar bo'yicha qisqacha axboroti eshitildi. Shuningdek, tumandagi probatsiya guruhi hisobida turib, ozodlikni cheklash hamda axloq tuzatish ishi jazosini o'tayotgan 10 nafar mahkumlar bilan suhbat o'tkazilib, ularga esdalik sovg'alari topshirildi. Qataqo'rg'on tumani ichki ishlar bo'limida o'tkazilgan uchrashuvga Qataqo'rg'on shahri, Narpay, Qataqo'rg'on, Paxtachi tumanlari xodimlari taklif etilib, ular bilan xizmat intizomi va qonuniylikni mustahkamlash yo'nalishi bo'yicha suhbatlar olib borildi. Shaxsiy tarkib o'rtasida xizmat intizomini mustahkamlash hamda qonun buzilish holatlarini oldini olish borasida manzilli chora-tadbirlar belgilanib, amalga oshirib borilishi aytib o'tildi. Uchrashuv davomida shaxsiy tarkib tomonidan sodir etilgan har qanday intizom buzilish holatlari, profilaktika inspektorlarining ish yurituvida bo'lgan hujjatlar ijrosini belgilangan muddatlarda ta'minlanishida rahbarlarning mas'uliyatini oshirishga ham alohida urg'u berildi. Tizimda samarali xizmat olib borib, safdoshlariga o'rnak bo'lgan bir guruh xodimlarga O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vaziri o'rinbosari polkovnik Bekmurod Abdullayev tomonidan tashakkurnoma va esdalik sovg'alari topshirildi. Kunning ikkinchi yarmida O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vaziri o'rinbosari polkovnik Bekmurod Abdullayev Samarqand shahri bo'yicha Ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi xodimlari bilan uchrashdi. Notiq o'z so'zida Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi xodimlari o'rtasida xizmat intizomi va qonuniylikni mustahkamlash, xodimlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash hamda karantin talablariga rioya etgan holda joylarda sayyor uchrashuvlar o'tkazilishi va ana shu tadbirlar asnosida hukumat tomonidan chiqarilgan me'yoriy hujjatlarning mazmun mohiyati to'g'risida o'qishlar tashkil etilishi va unda xodimlarning bilim saviyasini muntazam ravishda oshirib borishga alohida e'tibor qaratilishini ta'kidlab o'tdi. Shuningdek, shaxsiy tarkib tomonidan xizmat va shaxsiy avtotransport vositalarini boshqarishda belgilangan qoidalarga, ya'ni avtomashinani qayta jihozlangan holda, tegishli hujjatlarsiz, qo'pol ravishda qoidabuzarlik sodir etgan holda boshqarish ma'muriy javobgarlikka olib kelishi ham eslatib o'tildi. Sohada g'ayrat va shijoat bilan mehnat qilib, hamkasblarga o'rnak bo'lgan bir guruh ichki ishlar xodimlari tashakkurnoma va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi.